paxtani sotish kerak emas, paxtani qayta ishlash kerak. Mahsulot qilish kerak, qo'shimcha qiymat bilan sotish kerak, daromad topish kerak, manfaat bo'lish kerak. Mana paxta nima uchun kerak? Klasterga bersak yerdi. Fermerlar nima biladi? Paxtani kim qiladi? Klaster qiladi. Bu raqobatbardosh mahsulot chiqarib, 1 yillik emas, 3-4 yillik hisob-kitobi bor. Bu yangi hayot. Trikotaj mahsulotlarini ishlab chiqaruvchi bugun paxta yetishtiryapti. Biz tadbirkorni oddiy tadbirkor deyapmiz. U tadbirkor emas, u siyosatchi. Shunday korxona ochmoqchiman. Hech kim ishonmasligi mumkin, lekin men o'zim ishonaman. Albatta bu amalga oshadi. Bizim maqsadimiz shu. Kuch beradigan narsa ham shu. Buradaki insanlar gerçekten çok kabiliyetli. Hozirda O'rta Osiyoda yagona bo'lgan o'sha bir kilo paxtamizni real 25 dollarga aylantirish imkoniyati. Mana nima uchun klaster kerak? Sikoyatlaringiz yodan